Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana Toshkent Moskva yo'nalishi bo'yicha avtobusni biz sizlarga obzorini qilib boramiz. Tanlovda adashmasdan shunday reyslarimiz, sharoitlarni ko'rib turibsizlar, zaryadni ustroyistlar, hatto sidinlarga o'rnatilgan sharoitlari bor. Tanlovda adashmasdan xuddi shunday reyslarda ketish siz ham tavsiya qilasizmi? Конечно, tavsiya qilaman. Ko'ribsizlar, mana o'zimizni biz mana tanlovda adashmasdan mana ko'ribsizlar sharoitlarni. O'zimizdan ketamiz, sharoitlar juda zo'r. Konditsioner, hamma narsa bor, zaryadni ustroyствоga lekin bemalol o'tirib ketgani. Qulayliklar, sharoitlari yaxshi. Reyslar haftada necha kun? Dushanba, seshanba, payshanba, juma kunlari. Aha. Nomerlarimiz qoldiramiz. Aloqaga chiqsanglar o'zimiz Xotirjam o'zinglar bilan bog'lansa bo'ladi. Xuddi shunday avtobuslarda ketishsa mana sharoitlarni ko'rib turibmiz, juda ham qulay. Mana yosh bolalar ham bemalol xotirjam ketsa bo'lar ekan. Yosh bolalarga 70% skidka ekan biletlar. Xotirjam reyslar mana. Har bir sidenada zaryadniy ustroyistlar ham bor ekan. Mana siz o'zingiz zerikmasdan toliqqaningizni bilmayapsizmi? Mana xuddi shu narsalarni yurtdoshlarimizga ham tavsiya qilasizmi? tavsiya qilaman hammalarga. Aloqaga chiqinglar. Rahmat katta sizlarga ham, sog' bo'linglar.